Mana bu yer oshxona, mana Lekin bu videolaringni ko'ruvdim, menga tushuntirib. Ko'ryapsizlarmi? Oxirgisi. To'xtanglar, mana ochib ko'raychi. Kelinglar, kelinglar, kelinglar. Beshinchi etaj. Hop, mana eshigi nima och? Kelinglar, beshinchi etaj. Ketdik. Kino Qaranglar. tomosha qilamizmi? Bu yerda kino. Mana olsam bo'ladi mana pulni. Qara, bu yerda ko'rasanmi bu Menga pul boylik. beringlar. Bu soatiga 10 ming dollar keladi mana Mark Markevichga. Men pul bir stak. O, endi endi bu umrimda buncha pulim bo'lmagan. Rahmat Bir sizga. stak. Men Ikki stak olay. Men ikki stak oldim. Manglar, men hamma pulim manglar. Oldim, oldim. Almas, almas. Ko'ryapsizlarmi, mana bu biznesmen. Ko'ryapsizlarmi, Mark biznesmen. Hamma pullaringni olgim kelyapti. Давай, bu yerda обзор i tugadi. Давай, ketdik endi. Ketdik. Bugun maktabga borishimiz kerak. Keyin men zo'rman. Ketdik, maktabga boramiz. Bugun maktab-ku. Do'stlar, ketdik. Meni birinchi kunligim uchun. Soat hali 6 ekan. Qanaqa oldi? 11 bo'ldi. Biz обед ga, обед ga emasmi? Обед ga ovqat yeb olaylik. Olib ketdik. Tort yeymiz, kelinglar, tort. Ha, tort yeylik. Ketdi. Kelinglar. Men 4 kishilik joyga o'tiramiz. 4 kishilik. Ketdik. Ha, mana shuga yeyman. Ey, bu Kel, Mark, ikkalamiz biz o'tiramiz. Ey, Mark, O ketdik. Oh, to'ydim, ketdik. Ey, kitoblaring bormi? Bizga ham berib turasizlarmi? Ha, kitoblarimizni bermaymiz. Sizlar yangi kelgansizlar. Soat. 11:30 tez, soat 12:30 da boshlanadi. Tez kelaylik. Ketdik. Biz olishimiz kerak. Ketdik. Ketdik, tez ketaylik, tez ketaylik. Kelinglar, ey, kelinglar. Ey. Hop, endi qolib ketdim. Ikkita neger, tez kelaring. Keldim. Men yuzimni ko'rsatmayman maktabdagilarga. Oxirgi soat ko'rsataman, hopmi? Mencha. Sog' bo'l. Men ko'rsatmayman. Manalarda uyat yo'q ekan, sog' bo'ling ham demaydi. Bo'ling. Sog' bo'ling. Sog' bo'l. Sog' bo'lma. Bo'ldimi? Bo'ldi. Mark, seni daftar kitoblaring menda qolib ketgan. Men oldim. Arvohlar doimo berdi. Mana. Maktabga qilichlarni ko'rsatmaslik kerak, hammasini olib qo'y. Oltin olmadim. Ya. Mana zombi Maktabda столовой bormi? Yo'q. Alikas, zombi boshing nech? Mayga, oxir Ustoz ko'rsa o'ldiradi, ketdik. Bo'ldi. Maktabga olg'a. Vuh. O qishlog'i. Давай, ketdik. Maktabga olg'a ketdi. Vuh. Sizlardan birinchi boraman man. Ketdik. Poyga oxirgi bo'lgan garay, oxirgi bo'lgan garay, давай. Alexga bekor tezlik berdim va yugur, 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 yugur. Menman, menman, menman. Va iltimos, iltimos, iltimos. Men senga tezlik berdimda, bu bo'lsa oxirgi kelardi. Oo, men birinchiman. Bu nechi? Bo'ldi. Tez. Aa, menmi? Yo'q, eshikni ushlash. Aa, ichkariga kirish, kelinglar. Yo'q, aytmading menga. Ket. Ikki Mark, uch sen. Men hojatxonaga kirib olaydim. Kirgan kelgandan kirma, asab уже. Mana, mayli. Mana qaysi bir qizlar, qaysi bir o'g'il bolalar. Mana shu o'g'il. Farqi yo'q bizda. Bizda farq yo'q. Ya, kechirasiz. Qani ichida suv. Uyat. Bo'ldi, kelinglar, ustoz kelib qoldi. O'lmay o'ldi. Yo'q. Mana assalomu alaykum ustozim, yaxshimisiz? Hozir ikkita yangi o'quvchi keldi, hozir Markam kelib qoladi. Assalomu alaykum. Bolalarim, kelinglar, kelinglar, bugun bizda Men mana shu yerda bo'lmaydi. Qilsang hammaga. Bugun bizda aroq bo'lmaydi, ismi nima edi, nima edi, dars bo'lmaydi. Bugun sizlarni aylantirishga olib boraman. Ustoz, Ye. men siz bilan Ana, qo'y tez qo'y. Bo'ldi. Bo'ldi, ustoz, siz bilan tanishib olaylik biz avval. Steven. Men ustozman, jimay hammaga. Men ustozman, mening ismim Qodir Ali. Men o'g'il bola o'qituvchiman. Nimaga buzyapsan meni balyog'imni ifloscha, marazcha? Mayli. Xullas, hamma kelaring. Meni yo'limda to'sdim, garang lento. Men o'g'il bola o'qituvchiman. Mening ismim Qodirali, boya aytganimdek. Qodirali eng zo'r ismini berib qo'yinglar. Shu Qodirali eshak shunaqa aytdi familiya. Keyin xullas qo'shim demay ko'tara olaman. Alex! Nimaga men darsga uch qolyapsan? Jim o'tir. Hop, Men mayli. shunaqa qattiq qo'l ustida men qattiq qo'l ustida yuribsanmi? Nima chatga ha deb olgansan, Qo'yib asab ketaman. Shunaqa uchun bugun aylanishga bormaymiz, tushunasizlarmi? Yo, asab. Ustoz, bir narsa gapirib olay. To'xtang. chiqardilaring, endi biz aylanishga bormaymiz. Ey, kim chiqardi asabini sen? Muncha asabga chiqasan, ha? Muncha asabni chiqarding, bo'ldi, kirma ichiga. Nima demoqchi edim, esimdan ham chiqdi. Qodir Ali Garang. Bo'ldi, buyoqqa. Mak, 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 mak. Menmi? Mak, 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 mak. Ana chekkaga o'ngilgan tur, tushundingmi? Qarama, orqaga qarab tur. Men ustoz tarbiyasi beraman. Qarasang, mana man. Sariyaga ko'rinishga ruxsat beryapti. Man qo'lingda nima edi? Qalay. Chaqma chaqirmaga aytib berding. Sen garangsanmi? Mayda. Men o'rnayman, hozir politsiyaga shikoyat qilamiz-da. Men Markni o'zini tayog'iga Stevi, o'tir joyingga. Ustoz mana ko'ryapsizmi? I. Garang, nimaga ko'rsatyapsan? Ay, bilmabman biz. Короче, hozir matematika darsi 8 karra 8 ni chatga yozlaring necha bo'lishini. Hozir yozamiz, nimasi kerak? 8 karra 8 nimasi? Ovozingni o'chirdim, ishlashsanmi? A, menga daftarga kirib bo'lmayapti. Mana unday qilinadi. Hop, bilaman, mana. 8 Qara, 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 mana kirib bosib bo'lmayapti. karra 8 Karra 8. Ey, равно mana. 60. A, menga daftar berib turgan yozaman, hopmi? Mana to'g'rimi? Lento молодец. Endi sen bemalol ketaversang mumkin. Menikichi. Молодец, sizlar hammang ketaveringlar, bir ikki daqiqa qoladi. Ketdi. Bosib bo'lmasa. Bo'ldi, Stevi. Stevi, Stevi. Yo'q, yo'q, yozmadik. Tongni o'tirchi Stevi. Mana. Stevi, Stevi, bu yoqqa. Hozir nima deysan deyapmi? Hozir urib chiqarib yuboraman. Stevi, Stevi, 64. Stevi hozir borasan-da, hojatxonaga borasan, boraman deysan-da qochib ketamiz, tushundingmi? Ustoz 64 bo'ladi. Gapga tushunmaysanmi deyman, e? Hojatxonaga boraman deysan-da qochib ketasan. Ustoz hojatxonaga borsam bo'ladimi? Bo'ladi. Ketdik, ketdik, qochib ketamiz. Ketdik, Ustoz ketdik. hozir. Ketdik. Yetdik. 9-maktab. Podval bormi ana yerda? Ketdi. Men uxlagim kelyapti yomon. Meni ham ketdik. Kompyuterdan qo'rqinchli video ko'ramiz. Bir-birlarimizga qo'rqinchli video aytaylik. Berib turing. Qo'rqinchli voqea aytmaysiz. Bir-birlarimizga qo'rqinchli voqea aytamiz. Ko'chada kelinglar, ko'chada aytamiz. Sham olinglar. Alex zajgalkang bor edi-ku seni. Zajgalka hozir olib kelay. Men men aytchimi? Men o'tirishgani olib kelaman. Yog'ochlar, o'tiramiz, bir-birimizga aytib o'tiramiz. Ali kim? Ali kim? Marshmello yeb o'tiramiz. Tushundilaringmi? Men marshmellolarni olaman. Qani qayerga o'tiramiz? Xolos ko'chaga ko'cha bag'riga o'tiramiz. Kelinglar. Kelinglar. Yerdalar tushib qoldi. Kim tushirdi yerdalar? Chiterlar, pachchoq. Kim tushirdi? Pachchoq. Sen bilan endi do'st emasman, yo'qol. Qalaysizlar? Menga kim uy qurib oldi? Meni uyim bo'ldi. Mark aytyapti-ku, sotib olib beraman deb qishloqda. Hop, mayli. Mayli, sirli bunkercha bo'ladi, hopmi?